Bugun biz Amerika Qo'shma Shtatlarining Las Vegas shahridagi bo'lib o'tayotgan yangi texnologiyalar ko'rgazmasiga taklif etilganimizdan xursandmiz. Biz bu yerga xalqimizga yangicha texnologiya taklif etish uchun, ijodimizga yangiliklar qo'shish uchun mana bu yerga keldik. Endi ko'ramiz, yangicha texnologiyalar olib borishga harakat qilamiz. Kuzatib boring, Scrofimiz hamisha sizning xizmatingizda. 2015 yilda yangicha formatlar va yangicha ijodlar bilan. Faqat siz uchun.